Assalomu alaykum, chorva barak kanali obunachilar, YouTube kuzatuvchilar. Men bugun sizlarga Andijon viloyati Asaka tumani O'zbekiston mol bozoridan ona bola sigirlar narxlarini ko'rsatamiz. Eng arzonlaridan oldim. Mana bunaqa jaydari, ro'zg'orbob arzonlar. Chunki bozor sal qimmatligi uchun sal qimmatiga o'xshaydi. Bozorda eng arzon sigirlarni videoga oldik. Agar videomiz yoqsa bittadan likeni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni unutmaysizlar. Bugun hafta kuniga payshanba, 11-yanvar. Bunu aldık. Mana shu tarafta hammasini aldık. Videonu oxirigacha görüp obuna bo'lishni esdan chiqarmasdan keyingi videolarimizga ham o'tib like bosishni esdan chiqarmanglar. Qanday videoni boshladik. Videolarimizni boshladik. Ena bolalardan hozir sizlarga oxirigacha ko'rsatinglar. Bo'g'oz, yakka suv sigirlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'p. Birinchi bolasi yer edingiz-a? Birinchi bolasi necha oylik? Bolasi 1 oylik. Kaçtı? Bir aylık birinci bolasiga olib barodalardan so'raganlar. Bu suti qancha ekan buni? 5 litrga beraylik. 5 litrga berasizlar. Xohlasa. Nech pul aytasizlar? 15 million kami bor. 15 million kami bor. Yangilar holatlari. Bitta edi. Yuvar sigir so'raganlar uchun farqi yo'q. Umuman qizi yo'q. Bozor oxiri qancha qildi? 13 milyonga bermadinglar. Joshib qolsa inshaalloh. Xohlasa beriladi. Telefon nomeringizni aytasizmi? Ha. Nechchilik? 93lik. 93lik. 258 258 0686 0686. Bo'zdi mollar? Ha, bo'zdi mollar. Bemalol telefon qila olasizlar. Bitta olaparudani ko'rsatsak, hurmat o'g'li. Bu sigirga qancha narx aytyapsiz? Bunga 13.5 deyapti. 13.5 million kami bor. Bolasi nima buni? Bolasi buni. Bunachi nechinchi bolasi? Sut qancha ekan buni? 7 litr. 6 litrga berasiz. 13.5 million. Bu desa ma'qulchi. Kami bor, 6 litrga beradi bolasi. Bunachincha 6 kunlik bo'ldi deb aytilyapti. Mana o'zimizni jaydari olaparodalardan. Bozor qancha narx qildi? 12 milyon 300 ga bermadingiz. O'tsa uda olsa berasiz. Telefon nomeringizni aytasizmi? 91 li. 118. Necha? 118. 82. 79. 79. Manzil qayer? Manzil qayer? Uva. Uvani bor ekan bemalol aloqaga chiqishlar. Qoraparuda. Ko'plardan so'ragan chiqam. Bu yerda qoraparudalarimiz ham bor ekan, kattaroq qoraparuda. Olmay aka. Qancha narx aytyapsiz shu sigirga? 16 million. Bolasi xunajini? 16 million kami bor. Nechinchi bolasi? Nech kunlik? 1 oylik. 1 oylik bo'ldi-da. Bu sut qancha buni? 9 litr. 9. 9 litr. 9 litrga sinashga berasiz. 20 litrga dedim, ha? 30 litr. Ha. 9. Bir kami o'n. Bozor qancha narx qildi? Bermadi. 4 million 300 ga berilmadi. Telefon nomerini aytamizmi? 99li. 008 4818. Hammasi 8. Manzil qayer? Andijon Botaqarani molikan aloqaga chiqib ko'rasizlar. Yosh ola paruda. So'ragan uchun yerlarini. Polvon qancha naqa chiqdi? 13 ga. Bolasi nima buni? Hunajin 13 million kami bor. Bolasi Hunajin 3 kunlik nechinchi bolasi? 2-chi. Bolasi ishlayapti. Qancha suti bor ekan buni? Necha litrga berasiz? Necha litrga berishasiz? Sinab olishga. 5 litrga sinab olishga beraman. Bozor qancha narx qildi? 11 million 300 ga bermadi. Oshib qolsa, xudo xolasa, mana bunday pul chek tarafdan mana ko'rishlar mumkin. Telefon nomeringni aytasan? Nechchilik? 91 li. 118.
88 82 79. Manzil qayerda? Ha, ikkalasi bittami? İkkalasi bitta ekan. Mana bo'lsa chiroyli mol ekan. Bolasi ham o'zi bilan bir xil. Hozir bo'lgan. Ha, ko'rdim. Endi bu yoqqa qarab yuraveraman. Aka, bu shvetga necha pul narx aytyapsiz? 15. 15 million kami bor. Bolasi xunajan. Nechinchi bolasi? 1-chi. Necha kunlik bo'ldi? 40 chiqdi. 40 ga chiqdi. Qancha suti bor? 5 litr beryapti. 5 litr? Bolasi ko'p ko'p yemayaptimi? Bolasi ko'proq yemayapti ekan. 5 litr birinchi bolasi 40 chiqqan. Xunajan. Bozor qancha narx? Mana Mashhad mahallasi bo'ldi. 12 million beryapti. 5 litr suti bor, birinchi bolasi 40 chiqqan, 12 million bozor narx qilyapti ekan. Telefon nomeringizni aytasizmi? Aytmaysizmi? Bo'ldi gap. Bozoringiz bersin. Siz qancha narx aytyapsiz? 16 million. 16 million bolasi xunajin nechinchi bolasi? Nech choyli bo'ldi? 13 choyli bo'ldi. Bo'g'ozmasa? Qisir. 16 million kami bor. Bolasi bo'g'ozmas. Bolasi 3 oylik bo'libdi, enasi bo'g'ozmas. Necha litr suti bor? 7 litr. Berasiz 7 litrga sinab olishga. 6 litrga beraverasiz, xudo xolasa sinab olishga. Bozor qancha narx qildi? 14.5 million. 14.5 ga bermaysiz. Cho'yib qolsa, xudo xolasa. Biroq bolasi zo'r ekan-a buni. Bolasini o'ziga 52, 5 million 200 ming. Bolasi tikka narsa ekanda buni. Telefon nomeringizni aytamizmi? 94li. 387. Necha? 77 31. Manzil qayer? Is bosganda. Mol ekan. Bolasi ham zo'r narsa ekan, sigir qilaman deganlarga zo'r bo'ladi. Rahmat, bozoringiz bersin. Bormi? Qachon? Omega qayer ham bo'ldi. 6 million qilib olib tog'ani og'izdim. Bormi aka? Sizlar qancha narx aytyapsizlar sigirga? 16 million kami bor deyapti. 16 million kami bor. Bolasi xunajina. Nechinchi bolasi? Birinchi bolasi aka. Birinchi bolasi toza gibrid. Nimani gibridi? Yo'q, nimaga nima chatishga? Gibrid. Gibrid. Ochin yo'lda ochin. Bu qancha suti bor buni? Suti qancha? 4 litr, 5 litrga berasiz, bo'g'ozmas. Nech choyli bolasi? Bolasi 5 oylik. 4-5 litr suti bor ekan, bolasi 5 oylik. Bozor qancha narx qildi? 14 million 200 oldi aka bozor. 14 million 200. Bolasiga alohida sovg'a qilgan yo'q. 5 million 92 berdi. Adden yadden savdo bo'ldi mana. 14 million 200 jupiga. Telefon nomeringizni aytasizmi? 99 nik? Ha. 479. 36 qara bor. Manzil qayer? Biz bosgandi. Molega telefon qilaverasizlar. Bo'lsa bir yo'la bo'lsin-a? Yelimni ushlasang namaydimi? Depmay, ha, yovvoyroq. Kim molini sollari baquvat ekan. Yashusiz. Qancha narx aytyapsiz? 12. 12 million kami bor, bolasi xunajin. Nechinchi bolasi? Enasi ham xunajin deb qo'ying. Nech kunlik bo'ldi bolasi? 20 kunlik. Bolasi chiroyli. Xunajin chekan 20 kunlik bo'ldi, deyapti. Suti qancha buni? Yo'q. 6 litrga berasiz sinab olishga. Bozor qancha qildi buni? 11 million. 11 million. 10.5 bilan 11 ni o'rtasi bo'lyapti. 11, 10.5, 11, 10 million 800 ming. Bozor narx qildi. Birinchi bolasi necha kunlik dedik? 20 kunlik bo'ldi. 10.5 bilan 11 ni orasida bozor narx qildi. Telefon nomeringizni aytasizmi? 93lik. 93lik. 251. 251. 0153. 0153. Manzil qayer?
O'rta Sharxon piyoz. O'rta Sharxon piyoz sizdan ekan. Yana boramonlar? Bor, bo'g'ozlar bor. Yana bo'g'ozlar ham bor ekan, aloqaga chiqib ko'rasizlar ekan. Qora mol, obuna so'raganlar uchun. Jo'jada viyuribdi. Ha, hormay. Sizga qancha narx aytasiz? Unga bir 11 ellar desam 94 beryapti, ikkinchi bolasi 4 kun oldi, 500 tur bor ekan. 94 beryapti, ikkinchi bolasi Xunajin 5 litr suti bor. 11 berishmayaptimi? Berishadi hozirda xolasa. İkinci balası 4 günlük 5 litr suti bor, 11 milyon narx aytyapti ekan. 9 milyon 400 ming bozor narxi qilyapti. Mol sal kichkinaroq bo'ypaslaroq. Chu o'tkazib yotdi. Rasa haligi nima deydi? Qishloq bo'lsa kerak ekanda. Ozgina o't tashab qo'ygan. Mana akalar olabardani bo'g'oz variantlaridan. Bu necha oylik bo'g'oz? Nechinchisiga? Ikkinchisiga 7 oylik bo'g'oz suti yo'q-a? Suti yo'q deyapti. Ikkinchi bolasiga 7 oylik bo'g'oz qancha narx aytyapsiz unga? 12 million kami bor. Hozir qancha qildi? Konkret degani hozir 91 9 million 100 ga bermadi. Erta bilanchi. 93 dan qaytdi 91 ga. Mana aka 7 oylik bo'g'oz ikkinchi bolasiga 9 million 100 ming bozor narxida 12 million kami bor deyshatgan. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 762 62 69 hammasi 60. Manzil qayer? Marhamat demoqligan. Indamadi. Bunisi olaparida. Bo'g'ozmi bu? Necha oylik? 2 oylik. Teshirtirdingizmi? Bola oldi, sotdi. Teshirtirdim. 2 oylik bo'g'oz nechinchisiga? 4-inchisiga. 4-inchisiga suti bormi? Suti bor. Necha litr? 5 litr. Olingan ekan 2 oylik bo'g'oz, 3-inchisiga suti bor. Sutini qanchaligini bilishmayr ekan. Bozor qancha narx qildi bunga? Bozor 9.5 beryapti. Bermadingiz. O'tib qolsa berasiz. Eng tepaga chiqqan shu bo'ldimi? 9.5 millionga sotilmadimi bo'g'oz sigir so'ragani uchun? Telefon nomeringizni aytasizmi? 94lik 712 94 00. Qayerda ma'lumot? Qashetki. Asakaniki? Navoiy, ha, ko'chani o'tib. Bo'ldi. Mana aka. Bo'g'oz sigir so'raganlar uchun. Aka, sigirga qancha narx aytyapsiz? 9.5 million necha oylik bo'g'oz? 7.5? Ha, 5.5 oylik. Nechinchi bolasiga? Ikkinchisiga. Qancha suti bor? 3 litrga bera olasiz. 9.5 million kami bor. 5 oylik bo'g'oz, 3-chi bolasiga. Bozor qancha qildi buni? 8 million 700 ming, 8 million 600 ming. Bozor narxidan bo'g'oz sigir so'raganlar uchun. Telefon nomeringizni aytasizmi? Ayting. 91lik. Necha? 489. Necha? 70-50. Manzil qayer? Anjon. O'n mol qancha bo'ldi baraka? Xabarchi bo'lmadi. 7.5 qilishyapti o'di, voy-a. Bo'g'ozni 7.5 million qilishyapti o'di shu xunasi.